Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Istanbul do'konimizda kuz va qish mavsumi uchun mega aksiyalar boshlandi. Bolam, shoshma. Nega aksiya boshlandi dedingmi? Birinchidan, mega aksiya emas, mega aksiya. Ikkinchidan, o'zingiz kim bo'lasiz, otaxon? Ay, negami, mengami? Senga nima qiziq bor? Mani tanimasang tanib ol, bolam. Mani otim Mo'minchol. Shu aksiyangga, reklamangga mani ham bir marta ol, bolam. Ya! Xo'p, otaxon, bizdan nima xohlaysiz, shuni ayting. Voy, bilasanmi, bolam? Mani kampirimga uylanganimga 193 yil bo'ldi. Shunga xursand qilish uchun yaxshi kiyim kerak. 193 yil deysizmi? Ya, hada, bolam. Ha, unda siz Mo'minchol emas, Ivan chol ekansiz. Ya, yedirding, bolam. Yedi, yedi. Ha, ketdik, yuring, otaxon. Bugun men sizni shunaqangi kiyimlar bilan kiyintirayki, hattoki kampiringiz ham tanimay qolsin. Yosharib chiqib ketasiz. Qani, yetakla, bolam. Qani. Xo'p, otaxon, demak, bosh kiyimdan boshlaymiz. Mana bu chollarni bosh kiyimini oling, kerak emas bizga. Furashka, Turkiya mahsuloti. Aksiyada 55 ming. Sizga yarashganini qarang. O'lib Oy, oy, menga qarasan, do'ppimni otib yubordingmi? Otmagin. Man otaman, sen ko'tarolmay qolasan. Xo'p, otaxon, demak, mana bu sizning yoshingizga juda ham yoshartiradi, mos keladi. Aksiyada 155 ming, Turkiya mahsuloti. Oldim buni. Otaxon, mana siz uchun bir zo'r kardigan bor, otaxon. O, nima? Kal dedingmi meni? Kal demadim, kardigan. Ey, kalni kallasini yebsan. Ya! Otaxon, otaxon. Ey, bolam, menga zo'r zo'r kiyimlar tanlab berding, endi shuncha chiroyli kiyimlarga bitta oyoq kiyim ham tanlab ber. O'lmang. Oyoq kiyimni iti bor bizda. Yuring. Voy, iti dedingmi? Shalvar tagida oyog'im ko'tarilib ketmaydimi? Ya! Keling bu yoqqa, otaxon, keling. Xo'p, otaxon, qarang, mana bu oyoq kiyim sizga nima deyapti? Nima deyapti? Buni kiysangiz bor-u, o'zi yuradi. Voy, rostdanmi? Rostdan. To'g'ri yo'lda yuradimi faqat? Albatta. Ya, bolam, xaridorlar eshitib qolmasin. Shu o'zi yuradigan, o'zi kiyiladigan ichki kiyim ham bormi? Ha, otaxon. Boyka, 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 boyka. Yordam, yordam ber. Oh. Kichik chol bo'lib qolibsiz-ku. Qanaqa kichik chol, качок chol bo'ldi. Ya! Ya, menga qara, bolam, bu yoqda ham aksiya ekan. Shu nevaralarim bor, kiyimlaring ham bormi? Nevaralar nechta, otaxon? Uyda 30 ta. Ha. Ko'chadagisini aytmayman. Ya! Xo'p, otaxon, sizga mana nevaralar uchun katta nevarangizga 85 ming, Xo'sh. kichkina nevarangizga 99 ming, o'gay o'g'lingizga 99 ming. Voy, Hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda davom eting. Gap ko'ralar. Sizlarni Istanbul do'konida kutamiz. Aksiya nega? Mega. Nega davom etadi? Ya! Davom etadi.